Yani uruş meselesi daim selbi mevzu bu geldiği için İslam'ın muhalif bugün taraf her daim bundan özüge aşkı çıkarışı hareket kıladı. Uruş yani doğru mez, doğru terbiye mez. Lekin ilacı bu megende faydalanışlı mümkün bugün terbiye. Peygamber aleyhisselam 7 yaşta namazı buyurun, 10 yaşta okuması uruyun degerleri var. Şimdi uruş uşa manada. Yani ringdagi ikkita katta boksyorning bir-birini urushigidagi mushmas u. Tarbiya ma'nosi bor, kaltaktamda turtish bor, biroz jazo qo'llash mumkinligiga dalil. Urush deganda faqat shu zohir tushunib olib urush kerak ekan deyilmaydi. Urushga aloqador, urushishga aloqador, tanbih berishga aloqador masalalarni ham qo'llasa bo'ladi o'sha o'rinda. Ayol masalasida ham, bu anaqa masalasida ham. Qiziq bir anekdot bor. Bugün hadise Siyara alamını belada keltirgen. İmamı ursa boladı mı degen mavzu var da. İmamı ursa boladı mı? Bir kazını aldı ki bittesini alıp gelişken. Bu imamı urdu bu deyip. Ki onu otkızıp imamı ya uğrasan mı bari bak. Eğer doğru bahane tapı vermesen, doğru vaç keltirmesen mesela kaçıramayın. Ne gördün imamı dese? Ettara Bamdat'a çıksam. Bamdat'ta birinci raketke Bakaran zam kıldı imam. 2 yarım pora. Bakaranı tüketti. Keyin ikinci rakatta endi aniq yo ixlosi yo Kavsar surasini o'qisa kerak. Chunki birinchisi uzun bo'ldi, keyingisini qisqa qiladi desam, Oli Imronni boshladi-yu. Uni ham tüketti deydi. Tugatib bo'lib, salom bergandan keyin bizga qarab turib, birodarlar kechirasiz, tahoratim yo'q ekan, qayta o'qiyapsiz. Jahlim chiqib urvordim debdi. Desa qozi ham kulib olgan ekan. O uruş meselesi yani meselenin arkasına etibar bilseydiniz başka mevzu olabilirdi de ozi. Urgis yok ozi. İmam Gazali Hüccetul İslam namını tanıdı. Adamlar İslam talimatını doğru düşünüşlükten başka tamamen ağışı başlayanda bana şuna kadar ulamalara çıkıp düşündürge. İslam neme ekerliğini. İslam'ın özünü özgertirmeydi hiç kim. İslam'ın düşünüşlükini adamlarga yengilletip beredi ulamalar çıkıp. O şey İmam Gazali, Ebu Hamidül Gazali bu kişi. O şey eski min yıl aldığı adam. Farzand terbiyesi de her daim balanı tok, laziz, taamilen, taamilentirmeyin diye. Farzand terbiyesi de bala bir gün yarım gün aç kalsın. Kim daim nefis bulmasın. Dağal kimleri yem kiysin. Bazen ayak kim tabberamaya kalin. Bala şunu bilsin. Çünkü hayatka tayyorgarlik kılsın bala. Hayatını her daim yengil yelpi deb oylamasın. Qiyinchiliklar borligini tushunsin. Her daim yumshoq yostiqda yotmasın. Bazen qattiq joyga yotqizing. Bolani hayatka tarbiyalashlikda kullik qiyinchiligi bor odamlarni hayotiga soqtirish kerak. Roza nima uchun farz qilingan? Roza faqat musulmonlarga, ya'ni Muhammad alayhissalom ummatiga emas, avvalgilarga ham farz qilingan. Kutiba aleykumus siyam kama kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sizdan oldingilarga ham farz qilinganidek sizlarga farz qilinadi. Roza nima uchun? Bir qancha maqsadlar bor. Bittasi har doim to'q yuradigan odam ochlikni his qilsin. Bir oygina. Yil 12 oy och yuradigan odamlarni his qiling. Ochlikni tanangizda ya'ni o'tkazing. Gap ta'sir qilmaydi ko'p o'rinlarda. Inson o'sha ahvolga tushganda ta'sir qiladi. Kaltak yedim desa, boksyorlar. Ta'sir qilmaydi bizga. Bitta mushi urib, "Ashnaqa kaltak yedim" desa, keyin tushunasiz. "Oo, og'ir ekan bu kaltak" deysiz. Inson tanasidan o'tkazmaguncha bilmaydi nima bo'layotganini. Alloh taolo shuni butun insoniyatni eng qiyinchilik mashaqqatida bir xil saviyaga tushishni xohladi. Shuning uchun iftorda, saharlikda roza juda katta imkoniyat. Masalan, hozir juda ko'p odam dietani hamiga tushib olgan. Ba'zilar oshqozonni oldiryapti, ba'zilar qanaqa ozish kerak. Roza ozishi zo'rida, sunnatga amal qilsangiz dietani keragi yo'q. Mana shu rozada 30 kun o'zingizni tarbiyalang, ertalab ozgina narsa bilan, nonushta bilan, saharlik qiling, kechqurun ozgina bilan iftorlik qiling. Bo'ldi, keyin o'rganasiz 1 yil. Sportda aytadi. Sport bilan odam ozmaydi. Diyeti bilan ozadi. O'zini nafsini tiyish bilan ozadi.
sport 3% 5% sizga ko'mak beradi xolos. 95-97% siz ovqat nafs yeyish bilan bo'ladi. Insonga suv ichganingizda suv odamni shishiradigan ovqatlardan to'xtash kerak. Xamir, non, shunaqa narsalar, guruch. Nimaga to'xtatadi? O'sha narsalar ishir boradi odamni. Bu roza o'shanga yordamchi. Roza nafaqat taqvoni hosil qilishligi, Qur'onda oyat shu. Hamma yo'g'ingizni tarbiya qiladi. Hamma tarafingizni. Taqvo birinchi eng cho'qqida niyat shu. Farzand tarbiyasida ham shu. Iloji boricha ba'zi o'rinlarda siyosat qilib qo'yish kerak. Oilada o'ziga xos mukofot ham berib turish kerak. Ba'zan targ'ib, ba'zan tarhib qilish kerak. Qur'oni Karimning uslubi faqat bashorat bermaydi, ba'zan qo'rqitadi. Jahannam haqida oyatlar bor. Ba'zan jannat haqida bashorat beradi. Doim jahannamni gapiraversang bo'lmaydi. Jannat haqida ham bashorat beradi. Mana shu uslubni qo'llash kerak bolaga. Ayolga ham, oilaga ham shuni qo'llash kerak. Yaxshi bo'ladi inshaalloh. Savol, ustoz. Kasblarning darajasi bo'ladi deyishgan, masalan, bir yigit uylanayotganida, yonida bir odam, erkak kishi, uni o'sha nasib bo'ladi, guvoh bo'ladi. Deylik, kasbi qo'shiqchi yoki shu san'atkor bo'lsa, bu guvohlik o'tmaydi deyishadi. Shu kasbining darajasi nimaligini tushunib olmasam. Qo'shiq masalasida, qo'shiqni hukmi to'g'risida ulamolar o'rtasida ko'p bahslar bo'lgan. Qo'shiqni dastlab men suhbatlarda boshida eshitgan bo'lsanglar, yana qaytarib aytayapman, islom kelgan paytida hamma narsani bu joiz emas, bu joiz emas, bu joiz emas demadi. Joiz emas narsalarni qo'ldan kelgancha nima qilish kerak edi? Isloq qilish kerak edi, to'g'rilash kerak edi. To'g'rilashi iloji bo'lmasa, ikkita zarardan yengilni olish kerak edi. O'sha masalada qo'shiqchilik, san'at bu Rimda rivojlangan edi, Forsda rivojlangan edi. Shomda bunaqa alohida sanoat bor edi. Bunaqangi madaniyat bor edi. Arab o'lkalarida ham bor edi bu. Faqat qo'shiqni, qo'shiqqa tanqid yuzasidan kelgan rivoyatlarni hammasini o'rgansangiz, tagida qo'shiq to'g'ri yo'lga qarshi ishlatilganda tanqid qilingan. Qanaqa ishlatilgan? Payg'ambar alayhissalom keladilar, jamoatlarga Qur'on o'qib beradilar. Qur'onni qiroatini eshitsangiz mazza qilasizmi? Endi arab bo'lsangiz umuman boshqa narsada. Odamlar hayron bo'lib eshitib mazza qilardi, ruhi sokin bo'lardi. Ruhi ozuqalanardi. Ozgina qolardi musulmon bo'lib qolishiga. Payg'ambar alayhissalom ketishlari bilan orqasidan Nadir ibn Haris degan odam kelardi-da, "Hozir nima dedi Muhammad?" Shunaqa shuni. Hamma gapi bekorga. Asatirul avvalin bu. Eskilarni tarixlarini gapiryapti. Undan zo'rini men gapirib beraymi sizlarga? Rustam doston haqidagi hikoyalarni aytib beraymi qilib boshlardi. O'zining hikoyasini aytardi-da, tugagandan keyin endi sizlarga zo'r olib qo'ygan narsalarim bor deb, o'sha zamonni striptiz qizlarini olib chiqardi. Odamlarni oldiga, ular ashula aytardi, ular aylanardi, o'rgulardi, haligi odamlarning ruhiyatidagi hamma sokinlik ketdi. Ana shuni uchun ishlatardi. Nazar ibn Xoris pul topardi, pulni borib Shomdan o'shunaqa xotin-qizlarni, qo'shiqchilarni sotib olishga ishlatardi. Ularni olib kelib Rasulullohga qarshi ishlatardi. Shunga Alloh taolo Luqmon surasida ular Allohning yo'lidan odamlarni adashtirish uchun lahval hadisni sotib olishadi degan oyat nozil bo'ldi. Shunda Abdulloh ibn Mas'ud aytdilarki, mana shu oyat Allohga qasamki g'ino musiqa dedilar. Nimaga desa mana shunga nozil bo'ldi. Nazir ibn Xorisni shu hodisasiga nozil bo'ldi. Lekin faqat qo'shiqni o'ziginami? Yo'q. Haq yo'liga da'vat qilib tursangiz, berkinib olib turib, botilni da'vat qilayotganlar, ha? Mana masalan ba'zilari bor, hozir domlalarga telefon qilib, tog'ut nima deb so'rayapti. Unga javobini berganman, shaxsan men o'zim javobini shunaqa berganmanki, peshanasiga yopishtirib qo'yganman. Ilmiy asosda javobini olib bo'lgan u. Lekin u unga kerak emasda haq yo'ldan odamlarni adashtirish uchun, imomlarni obro'sizlashtirish uchun ertaga kech yuzini berkitib olib harakat qilyapti. U nima? Lahval hadis shu. Qur'ondan oyat aytadimi, hadis aytadimi, aslida uning mafhumini, tushunchasini odamlarga shubha uchun tarqatyapti. Yolg'on gapiryapti. Abror Muxtor Aliyni shogirdiman deyapti. Bir paytlar shogirdiman deganda men o'qitganmi kimman deganman. Lekin o'qitganim dalolat qilmaydi u. Menimcha men o'qitgan odamdan bu darajada sharafsiz odam chiqishi mumkin emas.
Abror Muxtor Aliyning shogirdiman deb O'zbekistonda bir ahli ilmga meni qayrayapti. Mana shuni ham lahval hadis deyiladi. Hozir siz imomlarimizdan 90%dan oshiq to'g'ri gapni eshityapsiz. To'g'ri tur, yolg'on gapirma, harom yema, xotiningni taloq qilma, bolalaringni tarbiya qil, to'g'rimi? Mast qiluvchi ichimlik ichma. Shularni o'rgatyapti. O'g'irlik qilma, zino qilma. Ha shu imomlarni obro'sizlashtirish, obro'sizlashtirish uchun montaj qilayotganlar lahval hadis tarqatyapti. Nima qilasizlar imomning gapini eshitib? Mana bizni eshitinglar deyapti. O'sha Nadir ibn Xoris bilan bitta maqomda bular. Ana buni bilganingizdan keyin sodda nazar qilmaslikni o'rganasiz. Nimaga? Mavzu faqat qo'shiqqa aloqador emas. Qo'shiq ichida payg'ambar alayhissalom ba'zi o'rinlarda qo'shiqqa indamadilar. Hayit namozini o'qib kelganlarida imom Abu Davudning rivoyatlari kirsalar Oysha onamizni oldilarida ikkita joriya qo'shiq aytayotgandi. Bu os qo'shig'ini aytayotgandi. Bu os degani o'sha qavmni o'zini millatini bayramu. Mustaqillik bayramiga o'xshagan bayram. Ushnaqa bayramni madh qilib qo'shiq aytishayotgan ekan, indamadilar, kirib yotib oldilar. Keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirdilar. Haligi ikkitasini Rasulullohni oldida ashlayotib sallamasanlar, shaytonning mazomirini ya dedilar. Oyshanamiz ko'zni qistilarni ikkalasiga. Sur dedilar. Ikkalasi qochib ketdi. Keyin payg'ambar alayhissalom Abu Bakrga qarab qo'y qo'yaver dedilar. Hamma qavmni o'zini bayrami bor. Ular bu os bayramini nishonlayapti. Qo'yaver dedilar. Ana shu o'rinda ijtimoiy bayram joizligi kelib chiqadi. Ijtimoiy bayram, boshqa bayram, diniy bayram emas u. Bir odamlar bir g'alabani inshaalloh va shuni aytayapti. Qo'yaver dedilar. Bu yerda ham o'sha qo'shiqni joizligi, haqqa qarshi ishlatilmayotganligi, ham o'sha bir ijtimoiy bayramning bayram qilinishligida islomni tor doirasi yo'qligini ko'rsatadi. Keldi, hamma narsani yo'qotish kerak. Olib tasha hammasini. Ba'zilari bor shapka kiyma deb qo'yadi. O'zini tursugi Xitoyiki. Shunaqa dedim men bitta joyda. Unaqa tor tushunmaslik kerak deydi islom. Ya'ni biz qo'shiq musiqa haqida gapirganimizda o'sha musiqalarni, shunaqangi lahvul hadislarni, haqqqa qarshi ishlatiladigan g'inolarni aytib yurgan odamni Imom Shofiy guvohligi qabul emas degan. Endi umumiy fonda ona haqida qo'shiq aytayotgan, vatan haqida qo'shiq aytayotgan, millatni san'atini ko'rsatayotgan bo'lsa unga qattiq turib olish to'g'ri emas. Davlat millat rivojlansa, millat rivojlansa, uni san'ati ham rivojlanadi. Tushunmasa ham shuni san'atini eshitadi boshqa millat. Ha, qancha odam eshitib yurdi inglizcha ashulalarni, lashantami kantarini misol uchun. Eshitib bilmaysiz nima haqida gap ketayotganini. Lekin rivojlangan davlatda rivojlangan musiqa bilan aytyapti-da, odamni tortib aytib yuribdi. Hozir biz O'zbekistonning qo'shig'ini boshqalar eshitib yuribdi. Demak, rivojlanyapmiz ekan. Mayli, men qo'shiqchilikni targ'ib qilmoqchi emasman, lekin qildingmi zo'rini qilib qo'y. Ana salom alaykum aytgan ana qo'qonlik bola bor. Azamchikmi kim? Avaschikmi degan bola bor. Yangi chiqqan. Fransuzlar ham eshitib yuribdi, uni italyanlar ham eshitib yuribdi, arablar ham hamma eshityapti. Butun dunyo bo'yicha. Hozir shaxmat bo'yicha jahon chempioni bo'ldik. Bilisizda. Futbolda Osiyo chempioni bo'lyapmiz. Fan texnikada inshaalloh biz rivojlanishimiz kerak. Mana shu rivojlanishlikni tor doirada muhokamaga tashab qo'ymaslik kerak. Demak, guvohligi qabul bo'lish bo'lmasligi haligi hadis ma'nosida. Lahval hadis haqqa qarshi ishlatiladigan musiqalar bor. Haqqa qarshi ishlatiladi. Islomni tanqid qilinadi, odamlarni urushga chorlanadi, har turli ig'vo, bo'xton, shunaqangi satanizmni targ'iboti uchun ishlatiladi. Bularni nima qilish kerak? Lahval hadis deyish kerak. O'shnaqalarni aytib yurgan rasvolarni aytish kerak. Bo'lmaydi, bularning guvohligi qabul emas. O'zbekistonda saviyali san'at namoyandalari bor, saviyasizlari ham bor. Prezident bo'laman deganlari bor. Bir qarasangiz, u jinnixonadan qochgan o'xshaydi. Ular lahval hadis, shularniki lahval hadis. Bir odobga, axloqqa chorlaydigan bir narsasi yo'q. Faqat shu dingir-dingir o'ynatish bilan insonning hissiyotiga urg'u berish bilan yuribdi. O'sha tomoniga e'tibor berish kerak. Rivojlantirish kerak. Hamma o'z sohasini ixtisos bo'lish kerak. Yirik rahbari lavozimi shundaylar bordi. Qo'l ostidagilarga baribir hozir
hozirgi yoshda juda ham yengil qaraydi hamma narsaga. Bir pastda agressiv, nima deydi, katta pul topgisi keladi, bir pastda bitta lavozim egasi bo'lgisi keladi. Shunda tepada turgan rahbar qattiq qo'l bo'lmasa chiqmaydi joyda. Ha. Lekin yoningizda odam aytadi, "Aka, halim bo'ling, halim bo'ling" dedi. Kelib ko'ngilchanglik qilsangiz, yana eski holatga qaytadi, yuk ketayotgan, rivojlanayotgan narsa to'xtab qoladi. Qattiq qo'llik qilib turish. Ya, obязательно qattiq qo'llik. Siyosiy doirada, siyosiy harbiy harakatda qattiq qo'llik muhim. Yengilmagan dunyoda yengilmagan qo'mondonlar sanoqli. Iskandar Zulqarnayn yengilmagan. Aleksandr Makedonskiy u ham yengilmagan. Keyin bu Buxti Nasr yengilmagan. Umrida yengilmagan. Keyin bu Xolid ibn Valid yengilmagan bu harbiy sohada. Bu davlat rahbarlarini aytayapman men. Davlat rahbarlari. Amir Temur yengilmagan umrida. Disiplina qattiq bo'lgan. Kechirim bo'lmagan, kechirmagan xato qilgan odamni, o'shanaqangi bo'mbo'sh odamlarni kechirmagan. O'zini hurmat qilmagan odamni hurmat qilmagan ular. O'zini hurmat qilgan odam atrofdagi odamlar bilan muomalani ham joyiga qo'yish kerak degan. Siz bo'sh bo'lib qolsangiz, siz orqangizdan zarar keladi jamiyatga. Siz uxlab qolsangiz, chegara buziladi. O'shaning uchun qattiq turiladi. Qattiq qo'llik muhim. Qattiq qo'llik o'sha doirada muhim. Disiplina uchun. Buni haliga aytganimiz bor. Yakka shaxsning zarurati ommaning ehtiyoji maqomiga tushiriladi. Ommaning ehtiyoji bor narsada yakka shaxs uyqusidan voz kechish kerak. Qilish kerak uni. İkinci ve üçüncü dersimiz de ayırtıyoruz. Dolar da mura kıskadı. Görüyoruz ki kesin günü elan kılıçtı. Rusya, Brezilya, Doğay. Sol var da. Geçişti. Hadır bu mesele bu işçe 2016'da yazgan eken ben uzu. Makaları. Şu yakın ortalarda dolarga muamma boladı yoo deyip. Hala Ukrayna'nın uruşları başka nasılsa yok idi. Lekin mana şu masalalarda, şu mavzularda dollar zulüm üstüge kurulganını, bu haqida iqtisodchilar doim shikoyat qilayotganini, boshqa tahlillarni ham, keyin Bitcoin masalasi paydo bo'lganida bizda 2016'da juda rivojlangan paytlar edi o'sha paytlarda. O'shularni e'tiborga olib aytgan edik. Mana hozir Amerikani boyligi fundamenti nimada, kim biladi? Urushda. Urushda. Birinchi jahon urushidan keyin katta miqdorda pulga o'sha Rothschild oilasi, Rockefeller oilalari ega bo'ldi. Undan keyingi ikkinchi jahon urushida yana shular Rockefeller oilasi katta miqdorda pulga ega bo'ldi. Orada shu 40 yil, 50 yil o'tgandan keyin yana bir urush qilish kerak ekanda bular. Bular Arab bahoriga harakat qildi, 18 milliard dollar yutqizdim dedi Soros. 18 milliard dollar pulimga kuydim dedi Arab bahori. Bularga foyda bermadi. Nima uchun? Ideologiya to'g'ri bo'lsa, harbiy kuch quvvat kuch yetmaydi. Ideologiyani to'g'rilash kerak. Ulamolar shuning uchun jon kuydirdi. Mahkam turlaring dedi. Mamlakatni himoya qilish boshqa narsadan ustun turadi. Davlatni himoya qilish ustun turadi. Lekin ulamolarni qatl qilishdi. Ramazon Bo'tuyni portlatib olishdi. Shunga shu haqida gapirgan odamlarni qora propaganda bilan nomini qora otliq qilishdi. Lekin urush qo'zg'aganlar, shu urushga qatnashganlar, ishtirok etganlar nima ro'shnolik ko'rdi? Izzat ma'nosida ham nima ro'shnolik ko'rdi? Birovni qurolini ko'tarib yuribdi, birov kuniga beradigan 20-30 40 dollar pulga qarab o'tiribdi. O'sha joyda, o'sha joylarda hozir. Videoga chiqib olib turib, harbiy kiyimni kiyib olib, bu yerdagi yigitlarni chaqirishman ovora. Bu yerdagi yigitlarning ko'zi ochilib bo'ldi. Sallarni hammang masha ekaningni bilib bo'ldi. Endi mana shu narsalarni, shu propagandani oqibatida ular boshlagan Arab bahori Suriyaga kelganda tiqilib qoldi. Suriya turib berdi, Rossiya yordam berdi Suriyaga. Xitoy yordam berdi, Eron yordam berdi. Gap bo'lishi mumkin emas, to'g'ri bu dunyo maydonidagi siyosiy vaziyat. Endi Amerikaga pul kerakmi? Pul uchun urush kerakmi? Ukrainada boshlashdi urushi. Ukrainada shunaqa narsalar bordi do'stlar. O'zi sizni haqorat qiladi,
borib ursangiz, mana bu odam urarkan deb sizni qoralashaveradi. Hey, meni haqorat qiladi u desangiz, ya deydi, uni eshitmaydi. O'zi chiqib borib hammaga sakraydi, kalta yegandan keyin falonchi buni urdi deydi. 2 yil to'xtamasdan meni montaj qilib haqorat qilmagan gapi qolmadi. Nima desa so'kkan, og'zidan nima kelsa so'kkan Fozilxo'ja qamalib ketsa, men aybdorman. Abror aybdor. Ani qilgan jinoyatlari hammasi yo'q. Ozodlik nima deyapti? Anaqa blog, mashhur bloger deb qo'yadi. Qanaqa bloger? U haqorat qiladigan mashina edi ular, mashina. Allohning qadari bormi axir? Bir kishiga zulm qilaversang, Alloh taolo zolimni bir kun ushlaydi-yu. Qamalib ketgandan keyin bizni propaganda qilishyapti. Bitta axlat chiqib, tezak chiqib gapiraversa, gapiraversa o'shanga javob berishim kerak emish men. Voy, nima qilaman cho'chqaga javob berib? Cho'chqa-ku. Zotan tilimni tushunmaydi u. Tushunmaydi cho'chqa u. O'sha cho'chqaligi qidiruvga e'lon qilingan, bir kun qamalib ketishi aniq. Faqat Abror Muxtor Aliyega tashlasam, haqorat qilsam, masala siyosiylashib ketsa, menga hech kim tegmaydi degan propaganda, o'yin. Yoki uni o'ynatayotganlar buni qurbon qilib yuborib, Abror kelib ursa, qamatib yuboramiz Abrorni, bo'ldi. Abror anu yoshlari o'sha Suriyaga ketayotganlarni to'siyapti-yu, buni olib tashlashimiz kerak, Suriyaga bizga askar kerak. Ming xil anaqa bor. 3-4 marta aytsam, o'zlari kulishdi ustimdan. Voo, Abror Muxtor Aliyemish, Amerikaning ishini buzayotganimish. Ha-ha-ha, kulishdi. To'ray o'tmasdan o'zlari chiqib turib, Abror Muxtor Aliyega qarshi O'zbekistonga Amerika elchixonasidan nota kelibdi-yimish. O'zlari aytyapti endi. Ukrainadagi urushda Wainerlarni men jo'natganimishman. O'zlari Izroildan elchixonadan odamlar kelib meni to'xtatganimish. Angliyaning elchixonasi Abror. Qo'yinglar bu ekonomikani. Hozir masalamiz Abror deydi. O'zlaring to'qib, o'zlaring yozib, o'zlaring o'ynayapsan ashulangi. O'zlaring kayfiyatlar. Ha, demak, unda masalani mohiyatiga qarash kerak. Ha, bir ma'noda to'g'ri. Ularni qo'zg'agan o'yinini biz buzib qo'ydik. Ideologiya kuchli hisoblanadi. Agar ideologik jihatdan siz mustahkam millatga, yurtga, an'anaga, qadriyatga bog'liq bo'lsangiz, sizni jismonan yo'qotishi mumkin, g'oyangiz qoladi, yo'qota olmaydi. Sizni jismonan yo'qota olishi mumkindir, lekin g'oyani yo'qota olmaydi. O'shuning uchun g'oya muhim. O'shuning uchun g'oya muhim. Bu o'yinlarga, bu o'yinlarga qarshi jipslashishimiz kerak. Odamlarning ko'zi ochilib qoldi. Ukrainadagi urush doim aytaman, har doim Ukraina haqida mavzu chiqsa, men Rossiya taraf emasman deyman. Rusiyani, o'sha ateizm guruhini, SSR tuzumini, bizning millatlarga qarshi qattiq jinoyat qilganligini eng ko'p gapirganlardan bittasi menman. Jabrini ko'rganlardan bittasi menman. Mustaqillikni bayram qilish kerak, nima uchun? Ana shularni jabrdan qutulganimiz uchun degan odamlarni bittasi menman. Mustaqil bo'lganimizda xursand bo'lganimdan she'r yozib olgan bittasi menman. Ha, bu aniq bu. Ruslarni tarafini olmayotganimni hamma bilib turibdi. Bitta sobiq harbiy bor, sharafsiz to'ng'iz bashara odam. O'zi alkash bashara, o'sha SSR tizimida armiyasida salayib katta bo'lgan odam. O'sha SSRni armiyasida xizmat qilib, hozir sobiq bo'lib olib, endi Ukraina tarafini o'yotibdi. Olsang olaverdi, lekin seni gapinga qo'shilmagan odamni sen nimaga urush qil deyapsan? Bu xiyonat, birodarlar. Axboriy xuruj bu. Men o'zbek millatim tarafini olyapman. Insoniyatning tarafini olyapman. 7 million odam bor Rossiyada. Bizning yigitlarimiz. Ularning taqdirini o'ylayapman men. O'shaning uchun chiqib aytdim. Urush boshlanganda. Ey, ana bir kitasi chiqib aytdi, tamom bo'ldi, Rossiya endi sinadi. Rossiya tamom bo'ldi. Ana Kola chiqib ketyapti, ana Pepsi chiqib ketyapti, ana McDonald's, KFC chiqib ketyapti deyishyapti-da, sinarmish Rossiya. Ha, sinsa otamdanlari, menga qizig'i yo'q uni. Lekin 7 million meni vatandoshim nima qiladi endi? Ha, sinadimi? Qaytlaring O'zbekistonga deyapti. Rossiyaning puli sinadi deyapti. 125 ga chiqib ketdi o'shanda. Men ularga qanaqa qarshi kin qichqirdim, gapirdim. Bekor gap dedim. Qimillamay ishlaylar Rossiyada. Endi pul topasizlar. Ushlarni shu gapiga qarshi dedim. Pulinglarni rublga aylantiringlar dedim. Bu Rossiyaning tarafini olganim bo'lmaydi-ku. To'g'rimi?
biznes tili bilan qaraganda sizga hozir qaysi pul ma'qul? Rusiya rus puliga aylantiring dedim. 98 da aytganimda 56 ga tushdi. Shu gapni gapirganimdan keyin. Tushdimi? Tushdi. Birorta haligi xoin sharafsizlar chiqib aytgani yo'q. Abror Muxtor Aliyni yomon ko'ramiz u. Bu masalada gap bo'lishi mumkin emas. Mingta karomatga bitta farosat dars berib qo'ydi deyogani yo'q. Nimaga? Mart odamlar emas. O'sha sobiq harbiysi ham mart odam emas. Kerak bo'lsa Rossiyani salasiga yana sotiladi. Yana sotiladi. Demak, mana shu masalada bu Rossiya sinadi deb o'ylab, oqibatda nima bo'ldi? Amerikani o'ziga ta'sir qilib ketib qoldi. Butun dunyo krizis kompaniyalar, krizisga uchrash silsilasi Amerikaga ta'sir qilib ketib qoldi. Men lekin ko'rganim yo'q, birorta jurnalist chiqib turib Amerika bankrot bo'lyapti deb yozganini. Bitta yaqinda Qalampir yozdi. Qalampir yozdi. Boshqalari ham yozdi. Xullas, oqibat yaxshilikka ketmayapti, ketmayapti. Amerikaga ketgan bo'ladi. Oltita bank e'lon qildi bankrotini Amerikada. Ko'p, juda ko'p bank e'lon qildi. 400 ga yaqin trek kompaniyalari bankrot e'lon qildi o'zi. Juda qiynalishyapti xullas. Dollarga kelish o'qib turgan bo'lsa, bir o'xlab tursang, bu ma'nada tushib ketgan bo'lsa, mana buni oldi berdi. Tillo narxiga hisoblanadi. O'sha kecha kunda tillo hisoblanmaydi. Tillo narxiga hisoblanadi. Kasot degan tushuncha bor o'zi. Bozorda kasot bo'lsa, pul pul bozorda kasot bo'lsa, muomala qanday qilinadi desa, tillo narxiga hisob qilinadi. Qarz havola oldi berdilar. Notiqlik? Notiqlik. Bismillah. Notiqlik katta bir fan. Notiqlik fani to'g'risida Qur'on va sunnatni boshqa millat vakillari qabul qilgandan keyin ehtiyoj tug'ilgan. Arablar zotan tushungan boshida. Arablar boshida tushungan. Faqihlari uni yaxshi tushungan. Lekin keyinchalik sodda aholi jumlani qanday tushunish kerakligiga muammo tug'ilganda notiqlik fanini shakllantirishgan. Xuddi Hazrat Ali radhiyallohu anhu o'sha bitta kishiga grammatikani yoz, Qur'on va Qur'on tiliga ko'ra arab tili grammatikasini yoz deb buyurgani singari bir ehtiyoj tug'ilganda notiqlik faniga aloqador mavzuni ham yozishgan. Qazviniy degan mashhur olim bor, bizda shuni o'qitiladi, Talhis Miftah degan kitobni o'qitiladi. O'shanda 3 bo'g'imdan iborat. Jumlani qanday tushunish kerak? Jumlani qanday tushunish kerakligini bilmagan odam hukm chiqara olmaydi. Yo'ldan adashgan toifalarning 100% jumlani noto'g'ri tushunib yo'ldan adashgan. Masalan deylik, cho'chqa go'shti harommi, harom emasmi? Harom. Qatta kelgan. Cho'chqa go'shtini haromligi Qur'onda kelgan, to'g'rimi? Qur'oni Karimda cho'chqa go'shti haromligi alohida oyatda aytilgan. Lahmal xinzir kelgan. Lahmal xinzir. Endi savol. Cho'chqaning go'shti harom deyapti Alloh taolo. Yog'ini yesa bo'ladi? Yo'q. Qattan yog'i harom degan joy yo'q. Ustozlar bizga keltirdi. Ana shu nutq fanidan, balog'atdan o'rgatiladi. Bir narsani umumiy aksar qismini aytilsa aksar aytilgan qism uni butuniga kiradi. Bu ham qoida, notiqlikdagi qoida. Masalan, wala ta'kulu amwalakum dedi Alloh taolo. Wala ta'kulu amwalal yatama dedi. Yetimlarning mollarini yemanglar dedi. To'g'rimi? Yeyishlikdan qaytardi. Kiyimini olib qo'ysak bo'ladimi? Kiyimini yemaymiz, kiyib yuramiz. Bo'ladimi? Nimaga faqat yemaylar degan xolos. Asosiy iste'mol yeyish bilan bo'lgan uchun yeyishdan qaytardi. Undan boshqa hammasi harom. Botil yo'l bilan.
olinsa. Ota onaga uf dema dedi Alloh taolo. Vala taqul lahumo uffin dedi. Ota onaga uf demanglar dedi. To'g'rimi? Ursa bo'ladimi? Yo'q. Urmanglar demayapti-ku. Hatto uf ham bilmagan deyapti-da. Hatto so'ksa bo'ladimi? Yo'q. Uf bilan so'kish deyarli bir xil emasmi? Gapga ikkalasi ham. Ana shuni o'rgatadi. Shuning uchun balog'atda ya'ni mafhumul muvofaqa degan qoida bor. Tushunchaning muvofiqlashtiruvi degani. Nima degani desa, bir jumlada siz uni tengini va undan yuqorisini tushuna olasiz. Undan pastini tushunmaysiz. Mana shu mantiqdagi qoida shu. Nima degani? Ota-onaga uf dema desa, uftan ham pastroq zajr bo'lganda Alloh aytardi. Undan pasti yo'q. Uni tengidagi va undan yuqoridagi narsalar hattoki deganingizdek baqadir avlo harom. Uf dema deyapti-ku. Demak undan boshqa hamma narsa zotan harom bo'ladi degani. Ana shu mantiq fani alohida o'qitildi. O'qitilishiga maqsad odamlar Qur'ondan o'zi o'qib noto'g'ri tushunishni boshladi. Hadisdan o'zi o'qib o'zicha tushunishni boshladi. Hozir ba'zi toifalar bor. Hadis inkor qiladi. Mana Germaniyada qochib yurgan bitta chumo bor. Bilmasdi. Bobo Murod Abdulla degan. Kamol yo'ldoshga turmushga chiqibdi qo'shtino ichida. Kamol yo'ldosh sunnatni inkor qiladigan, dindan voz kechib bo'lgan odam. Menga chiqib Qur'onda nimaiki yo'q bo'lsa, u halol deyapti-da. Masalan, mazhablar yo'q Qur'onda deyapti. Mazhablar haqida gap yo'q ekan. Sen tushunmasang, menda nima ayb? To'g'rimi? Alloh taolo va bitag'i bayna zalika sabila deyapti. Ikkitasining o'rtasidagi to'g'ri yo'lni top deyapti. O'sha to'g'ri yo'l mazhab shu. U sen tushunmasang, men nima qilaman? Ozodlikda bahs qilyapti men bilan. Ozodlik ham o'sha paytlarda ja endi meni unaqa deb o'ylamaganda. Buni ham aylantiramiz deb o'ylagan shekilli edi. Kim men bilan qo'yib berdi uni? Menga aytdi. 200 ta narsa Qur'onda yo'q. Ha, demak uni qilish shart emas. Bittasi shu mazhablar yo'q. U yo'q, bu yo'q, qanaqasi salayapti. Kim ham aytdim, seni uslubingga ko'ra Qur'oni Karimda o'zini qiziga uylanma degan taqiq yo'q. Qizingni nikohi harom degan oyat yo'q. Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum va xolatukum va ammatukum keladi. Qizi boru, anaqa yo'q. Nabira yo'q. Nabira yo'q. Onanglar harom qilindi, qizinglar harom qilindi, xolanglar harom qilindi, ammanglar harom qilindi. 14 ta ayol sanagan. Sen aytyapsan, yo'q narsaga amal qilaveramiz deyapsan. Nabirangga uylanasan? Yo'q-ku. Nisan? Yo'q, buni deyapti, aql bilan topamiz. Qana qilib? Nabiraga uylanish o'ta jirkanch gap bo'lganligi uchun Qur'on uni aytmagan deyapti. Onaga uylanishchi? Onani aytgan u. Onaga uylanish undan ham jirkanch ish. Alloh taolo onaga uylanishni harom deyapti. Bo'ldi, shu bilan ketdi. Men dushman bo'lib qolganman. Qayerda ko'rsa, meni eslasa, tutxonaga tutib qoladi. Dudg'ulanib qoladi. Endi shuni prototipi hozir borib olib, hadislarni inkor qilmayapmiz biz. Ha, hadislardagi mana bu Buxoriyning hadisidagi noto'g'ri narsani topyapmiz. Seni kallangda noto'g'ri narsa bor. Sen tushunmasang bizda masay. Buxoriyning hadisi o'zi to'qib olgan hadis emas u. Buxoriyning hadisi sahih sanat bilan Rasulullohga ya'ni sanat yetib borishligini isbotladi bo'ldi. Sen tushunmayapsan xolos, sen tushunmasang uni inkor qilmaysan-ki. Bularda shunaqangi etap bor, shunaqangi harakat bor, mantiq yo'q. Endi bularni tushunchasiga ergashgan odam o'sha hadisdagi mantiqsizlikni Qur'ondan ham topa oladi, uni uslubida. Qur'onda faqtulul mushrikina haythu vajadtumuhum bor. Mushriklarni qayerda ko'rsang o'ldir. Mantiqqa to'g'ri kelish kerak, deyapti. Xo'p. 309 yil g'orda uxladi odamlar, 7 kishi. 309 yil qaysi mantiqqa to'g'ri keladi? Ibrohim alayhissalom menga o'liklarni tiriltirishni ko'rsatdi dedi. Alloh taolo 4 ta parrandani unga ol dedi, maydaladi, kallasini, petini hammasi kallasini olib qo'yib, hamma yog'ini maydalab
toqqa sochib keldi, tirilib keldi hammasi, o'zini kallasiga o'zi yopishdi kelib. Qaysi mantiqqa to'g'ri keladi? Uzayr alayhissalomning eshagini Alloh taolo o'ldirdi, o'zini ham o'ldirdi. Qancha uxlading? Bir kun yoki bir yarim kun dedi. 100 yil uxlading dedi Alloh taolo. 100 yil o'lding dedi. Qaytadan tiriltirdi. Shunaqa mo'jiza ko'rsatdiki, eshak chirib ketgan. 100 yilda qolmaydi hech narsasi. Lekin eshagining ustida meva-cheva ovqatlari bor edi. U aynimay turibdi. 100 yilda. Qaysi mantiqqa to'g'ri keladi? Bu dushman bekorga Germaniyada o'tirib olgani yo'q. Bularni kavlayotganlar bizni dinimizga asta-asta, sekin-sekin, etap-etap hujum qilmoqchi. Oldin mazhabdan kirdi, endi hadisga o'tdi. Keyingi etap hadislarda tushundinglarmi mantiqsizlikni? Ha, desangiz, ana Qur'onda ham bor bu demoqchi. O'shuning uchun oldin olish kerak buni. Bu mantiq fani shuni o'rgatadi. Mantiq fani mana shuni ta'lim beradi. Bu mantiqni o'qimagan odam Qur'on hadis qatdan tushunadi. O'zbekchani tushunmayapti-yu. Mashhur allomasi bularni. Ho, eng mashhuri. Chiqib olib Alloh osmonda deyapti. Makon, ashu osmon, 7-chi osmondan keyin arsh, undan keyin Alloh deyapti. Ya qatta bor, ali Abu Hanifa aytgan deyapti. Qatta aytgan, Abu Hanifaning matni bor. Aytayaptiki, men bilmayman Alloh osmondami, yerdami, uni bilmayman desa kofir bo'ladi degan jumla. Shu yerda maktabda o'qigan odam bo'lsa, menga tushuntirib beringlar. Shu jumladan Alloh osmonda degan ma'no chiqadimi? Alloh osmondami, yerdami, men bilmayman desa kofir bo'lar ekan. Jumla shu. Shu jumladan Alloh osmonda degan mafhum ma'no chiqadimi? Nima ma'no chiqadi? Allohga makon bergan kofir bo'ladi degan ma'no chiqadi. Osmonda yo osmonda yo yerda. Qaysi birini bilmayman degan bo'lib qoladi. Kofir bo'ladi Allohga makon isbot qilgani uchun. Ahli bid'at, xavorij bo'ladimi, shi'a bo'ladimi, murji'a bo'ladimi, boshqa jahmiy, hashaviy hammasi so'zni noto'g'ri tushunganlik oqibatida shunaqa bo'lgan. To'g'risini ahli sunna ko'rsatib ketgan. O'sha Taftazoniyni mashhur sharhi bor, o'sha talxisga Miftahga yozgan sharhi bor. O'qisangiz, insonning ongini ochib yuboradi. Alloh nima deyotganligini tushunish uchun ilm kerak. Hamma odamni qo'liga topshirib qo'yib qilaymizki, mashina pravoiz bo'lmasa mashina minsiz bo'ladi? Ishtirok bo'ladimi? Pravo bo'lmasdan turib Qur'onni ham gapira olmaydi. O'zicha tushunib olaman. Yana 13 joy, 13 ta joyda deyapti o'sha Germaniyadagi. 13 ta joyda Qur'onda aqlingizni ishlatmaysizlarmi degan oyat bor deyapti. Bu sutak, bu oyatlarni yod bilamiz biz, yoddan. O'sha oyatning tepasini, pastini o'qigin. Nimaga aqlingizni ishlatmaysizlarmi degan? Nimaga? Prosta tak qurug'iga aqlingizni ishlatmaysizlarmi? Qur'onni o'qib o'zingizlarcha tushuninglar demagan u. Hadislarni o'qib aqlingizni ishlatib hadis tashavoringlar demagan. Aqlingizni ishlatmaysizlarmi? Bitta oyat. Yusuf surasida. Alloh taolo Alif lam ra tilka ayatul kitob inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun degan. Alif lam ra harflar. Harflar bilan nozil qilyapti deyapti Alloh taolo. Siz ishlatayotgan adovatlar bilan nozil qilyapsiz. Alif be bilan nozil qilyapsiz. Alif lam ra bo'l. Tilka ayatul kitob bu kitobning oyatlaridir. Inna anzalnahu biz buni nozil qildik. Qur'anan arabiyan, arabcha o'qiladigan qildik. La'allakum taqilun. Shoyat aqlingizni ishlatsanglar deb. Nima ma'no bor? Aqlingizni ishlatsanglarchi degani arabchani bil degani. Ular arabchani bil desak, yo aqlimizni ishlatamiz deyapti. Biz sotak aqlni ishlatishing uchun arabchani o'rgan deyapti Qur'on. Nima bekityapsan? Qayerda aqlingni ishlatmaysanmi desa, oldida, orqasida Qur'onga ishora bor. Aqlingizni ishlatmaysizlarmi sizlarga shunday arabiy Qur'on nozil qilib qo'ydik deyapti. Harflar bilan nozil qilib qo'ydi deb aqlingizni ishlatmaysizlarmi? Buni bilgan odamga ergashmaysizlarmi? O'zi o'qib olganga ergashmaydiki. Fan har bitta sohaning metodologiyasi bor, fanni bor. Fanini o'zlashtirmaguncha metodologiyani o'zlashtira olmaydi. Metod bo'lmagandan keyin ustoz ko'rmagan shogird har muqomga yo'rg'alar. Aqida, ko'p, tasavvuf deyiladi. Xo'p, aqida
tasavvur qilamiz. Fikrni tasavvur qilamiz. Shayx hazratlarini tasavvur haqida tasavvur degan kitobdan bu uchinchi asos tasavvur qilamiz deb-da. O'sha masalada uje zamonamizda ijozat olgan tasavvur ilmi ulamolari bormi? Uni bilmadim, bo'lish kerak. Aqidani uje tushundik. Bo'lish kerak. Endi shu ruhiy tarbiya. Bo'lish kerak, tarbiyaga muhtoj ummat doim aqidasi, fiqh muomalati tarbiya qilinishi lozim bo'lganidek, ruhiy tarbiyasi ham himoya qilinishi kerak. Ruhiy tarbiya muhim. Ruhiy tarbiyani ustozlari bo'lgan. Faqat ruhiy tarbiya masalasi kitoblar bilan tushuntirish iloji bo'lmaganligi uchun ko'p ulamolar kitob yozmagan. Chunki u yuzma yuz, axloqma axloq, og'izma og'iz, so'zma so'z qalb olish kerak bo'lgan. Uyda yashagan, nazorat qilgan. Masalan, bu kishiga qarab turib siz kunidan istig'for ayting. Siz Qur'onni yodlaganmisiz? Kuniga bir pora Qur'on o'qing. Siz salovat ayting. Siz roza tuting. Siz jangga chiqasiz deb mana shunaqa tarbiya berilgan. Odamlar xazinaga o'xshaydi. Xazina, har bittamizda xazina bor. O'sha xazinani jonlantirish uchun jonlantirish uchun o'ziga munosib muomala qilish kerak. Tushunib yo'q? Siz gap olsak bo'ladi. Xo'p. Sertifikatlarimiz qayerda? Ko'chada topshiramizmi? Sizlar bilan o'tkazilgan kunlarimizga bog'oyat mamnunmiz. Iloyo dunyoda foydamizga hujjat bo'lsin. İnşallah kamchiliklarga rozi bo'lasizlar. Xato nuqsonlarimizni Alloh taolo afv qilsin. Ozgina narsa o'rgangan bo'lsalar ham Allohning tavfiqi, hidoyati bu dunyoda yelkadosh bo'lib millatga xizmat qilishda, shu millatning qaddini ko'tarishlikda Alloh taolo bizlarni hamroh qilsin. Oxiratda Rasulullohning davralarida diydorlashtirsin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سلامات بريلا